Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimizda vibraplashayotganlik trammovka apparatlarimiz haqida gaplashamiz. Buni oxirigacha kuzatib borsalaring, bugungi video obzorimizda trammovka apparatimiz haqida qisqacha ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Hamda video davomida apparatlarimizda ishlash jarayonlarini ham ko'rishlaring mumkin. Bo'lmasa boshladik. Vibraplashayotganlik trammovka apparatimiz suvli variantlarda bo'ladi. Subachoylarigacha o'rnatib qo'yganmiz. Xohlasalaring suv bilan, xohlasalaring suvsiz trammovka qilib foydalansalaring bo'laveradi. Benzin yoqilg'isiga ishlaydi. Soatiga 800 gram 1 litrgacha rasxodlari mavjud bo'ladi. C90 modeliga tegishli vibraplashayotganlik trammovka apparatimiz klassik brendidan 15 kilonewtonlik variantda bo'ladi. Ya'ni 1,5 tonna trammovka kuchi bo'ladi. O'zini sof veslari 85 kilogramm vesga ega bo'ladi. Vibratsiya berganda 20-30 mm oldiga siljiydi, qo'zg'aladi. O'zini tovoqlarining razmeri 50 ga 49 bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. Narx-navolari ham telefon orqali bo'ladi. Bemalol narx-navolarini turishtirib, telefon qilib, so'rab, to'lov ma'lumotlarini bilib olsalaring bo'laveradi. Bizning manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalar do'koni. Apparatimizning ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. Hurmatli kanalimiz obunachilari, Bag'dodlik klientlarimizga trammovka apparatlarimiz sotildi. Ko'rishlaringiz mumkin. Vibraplashayotganlik trammovka apparatimizni ishlatib, tekshirib beryapmiz. Unga shunaqa trammovka apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimizga tartibga bosib, video tagidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz.